imom navoviy hadisga hukm berganda hadisun hasan hasan hadis deganlar lekin hasan hadis ikki xil bo'ladi hasan lizatihi bo'ladi o'zi hasan bo'ladi hasan lig'oyrihi bo'ladi ya'ni o'zi hasan emasu boshqa rivoyatlarning quvvati bilan hasan darajasiga ko'tarilib oladi o'zining rivoyatini sanadini o'rgansangiz o'zi hasan darajasiga yetib kelmaydi zaif bo'ladi ammo xuddi shu ma'nodagi yana boshqa hadislar bor bu shu hadisni boshqa sanatlari tariqlari bor ularni o'rganib bir biriga qo'shib chiqsangiz o'shalarni quvvati bilan bu hasan darajasiga chiqib oladi bu hadisni o'sha hasan bi g'oyrihiy deb ta'rif etadi mana shu hasan imom naviyi hasan deb aytgan ta'riflarini izohlayotgan shorihlar imom navoiy hasan degan bu yerda qisqa qilib lekin aniqrog'i hasan ya'ni o'zining san'ati bilan emas boshqa san'atlar bilan quvvatlangandan u hasan darajasiga ko'tarilgan bunga imom navoiyni quyidagi gapi ishora qiladi bu hadisni yana bir qancha tarixlari yo'llari bor ular bir birini quvvatlab keladi mana shu gap bilan hasanligi ghay, hasannigi'o hasan lig'oyihi ekaniga ishora qilganlar aytadilarki imom ibn moja va dona qutniy va uni ukkalasidan boshqa muhaddislar bu hadisni san'at muttasir san'at bilan rivoyat qilgan musnadan degani muttasir san'at bilan muttasil sana degani ya'ni, yani rasuli akam alayhissalotu vassalomgacha bo'lgan robiylar silsilasi bir biriga bog'liq ular o'rtasida uzilish yo'q muttasil sanatla bu gapni nega ta'kidlayapti desa ta'kidlashini sababi keyingi gap bilan oydin bo'ladi ammo imomi molik muvattoda bu hadisni mursal shaklda rivoyat qilgan mursal nima degani sahoba tushib qolsa mursal bo'ladi imom molik yahyo ibn amr ibn yahyodan u otasidan yahyodan u nabiy alayhissalomdan rivoyat qildi lekin yahyo nabiy vasalomni ko'rmagan ekan u abu saiddan rivoyat qilsa bo'lardi lekin o'rtada abu said tushib qolgan o'rtada robbiy tushib qolgan bu mavzuda ham ba'zi bir tafsilotlar bor endi u ilmiy bahs bizga juda zarur emas muhimi bu yerda imom molik muvattoda bu hadisni keltirgan ekanlar lekin mursal shaklda keltirganlar